yaqin yillardan buyon har yili to'qqizinchi may sanasi yaqinlashganida georgiy tasmasi o'lmas polk kabi aksiyalar avj olib bormoqda mamlakatimizda ushbu sana rasman xotira va qadrlash kuni sifatida belgilangan bo'lsada uni o'zgacha nishonlashni o'zga mafkura va yod tushunchalarni bayroq o'laroq ko'tarib chiqishni istovchilar balki targ'ib qiluvchilar ham bor aslidachi bu aksiyalar qanday ramziy ma'nolar tashiydi georgiy tasmasi bilan bezalgan ordenlar kimlarga qanday jasorat uchun taqdim etilgan xo'sh o'lma polk aksiyasi borasida qo'shni davlatlarning fikri qanday qirg'iziston prezidenti sadir japarov o'lmas polk aksiyasini taqiqlashga hech kimning haqqi yo'qligini ta'kidlab shunday degan qirg'izistondan uch yuz oltmish besh ming kishi urushga ketgan ularning yuz mingdan ortig'i qaytmagan hozir mamlakatimizda ularning millionlab nabiralari istiqomat qiladi ular har yili to'qqizinchi mayni nishonlaydilar shuningdek o'lmas polk safida piyoda yurishadi shuning uchun ularni bu yurishdan man qilishga hech kimning haqqi yo'q degan davlat rahbari bu borada mutaxassislar fikri qanday shu kunlarda markaziy osiyo mintaqasi davlatlarining o'lmas polk borasidagi munosabatlari bir biridan farq qiladi bir necha kun oldin qirg'iziston prezidenti sadiq japarov qirg'izistonda o'lmas polk borasida o'zining ijobiy munosabatini bildirdi va bu munosabat aytaylik o'zbekiston qozog'iston yoki tojikiston turkmanistondan jiddiy farq qiladi qirg'iziston prezidenti va davlatchiligi o'lmas polk borasida mutlaq ijobiy fikr bildirdi va bu demak bu fenomenni bu tarixiy jarayonni to'laqonli himoya qilish pozitsiyasida turdi agarki qirg'iziston bilan qozog'istonni ikkalasini qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsak ularning ikkalasi o'rtasida kardinal ya'ni mutlaq bir birini inkor qiluvchi pozitsiyani ko'rishimiz mumkin qozog'iston o'lmas polk borasida ancha ehtiyotkor va bugungi kunda rossiya federatsiyasi va uning prezidenti putinning o'sha tarix borasidagi reviziya siyosatini va jumladan ikkinchi jahon urushi xotiralari ikkinchi jahon urushi natijalari va buni rossiya o'zining imperialistik siyosatda ishlatayotganligi borasida qozog'istonda o'ta kuchli ehtiyotkorlik mavjud lekin qirg'izistonda butunlay boshqa bir kayfiyat boshqa bir siyosiy va tarixiy fikrlashchi kuzatish mumkin demak mana shu asnoda ya'ni deyarli bir xil millat bo'lgan tarixi bir biri bilan juda ham uzviy bo'lgan qozog'iston yoki qirg'izistonning davlatchiligining o'lmas polkka munosabati nima uchun bu qadar katta farq qilyapti degan savol paydo bo'ladi o'ylaymanki birinchi sabab bu ikkala davlatning demakki siyosiy demak o'ziniga berayotgan siyosiy baholari va ularning siyosiy ambitsiyalari va geosiyosiy mustaqillik borasidagi qarashlari bir biridan farq qiladi qozog'iston mintaqaning hudud jihatdan eng katta davlati va dunyodagi eng uzun quruqlikdagi chegara bu qozog'iston va rossiya federatsiyasi o'rtasida ya'ni yetti yarim ming kilometr va mana shu asnoda agar e'tibor berilsa ikki ming yigirma birinchi yilda rossiya federatsiyasi prezidenti putin tomonidan qozog'iston ham ohista qora ro'yxatga tushirildi ya'ni o'tgan yili aprel oyida putin o'zining intervyusida aytdiki sovet ittifoqiga kichik bo'lib kirib katta hududlarni rus hududlarini olib chiqib ketgan davlatlar mavjud dedi va bu bilan qozog'iston davlatchiligiga o'sha yuqori bir darajadagi o'zining da'volarini bildirdi va ko'plab rossiyalik siyosatchilar biz qozog'istonni nazarda tutayapmiz dedi qozog'iston uh, geosiyosiy mustaqillikka juda ham kuchli intiladi u bugungi kunda uh, demakki kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti va yevroosiyo iqtisodiy ittifoqida ekanligidan jiddiy bir darajada norozi lekin qirg'iziston davlatchiligining siyosiy va gesiyosiy psixologiyasi mutlaq farq qiladi mintaqadagi eng uh, kichik bir davlatlardan aholi soni anchagina kompakt bo'lgan va an'anaviy demak bu faqatgina japarov davrida emas oldingi prezidentlar davrida ham geosiyosiy asosan rossiyaga orientir olgan davlat sifatida va o'zining ijtimoiy iqtisodiy va siyosiy muammolarni boshqa davlatlar va eng avvalo rossiya davlatchiligi hisobiga yechishga urinayotgan davlat sifatida demakki qirg'iziston hokimiyatining birinchi gesiyosiy vazifasi imkon qadar rossiyaga yoqish va mana bu rossiyaga intilish orqali o'zining ichki va tashqi muammolarini hal qilishga intilish deyishimiz mumkin bugun rossiya ancha iqtisodiy og'ir ahvolda geosiyosiy ifotalangan lekin qirg'iziston uchun buning ahamiyati yo'q deyarli yo'q deyishimiz mumkin sababi qirg'iziston nihoyatda kompakt va kichik bir davlat bo'lganligi uchun unga rossiya o'ta salohiyatli va o'ta qudratli ko'rinaveradi va shuning uchunki qirg'iziston davlatchiligining o'lmas polk borasida aytgan fikrlari eng avvalo geosiyosiy o'lchamga ega va ikkinchi o'rinda siyosiy o'lchamga ega ya'ni ă, bugungi kunda rossiya ixotalangan e juda ham kuchli siyosiy va iqtisodiy ijtimoiy bir ahvolga tushib qolgan bo'lsada baribir rossiyaning qo'lloviga intilish qirg'iziston davlatchiligi va siyosiy elitasi uchun mutlaq ustuvor bo'lib qolaveradi yana bir boshqa omil borki qirg'iziston uchun xitoy xalq respublikasini tegib turish vosita sifatida ham aynan rossiya ko'riladi demak mana bu omillardan kelib chiqadigan bo'lsak mintaqada eng ijobiy va mutlaq farqli bo'lgan pozitsiyaning asosiy sababi qirg'iziston pozitsiyasining asosiy sababi bu geosiyosiy sabab deyishimiz mumkin mana o'tgan oldingi yillarda demak mintaqa davlatlari o'lmas polk borasida ichki ehtiyotkorlik bo'lsa-da, lekin ə, bu yuqori bir darajada rasmiylashtirilmagan edi o'tgan yili oldingi yillari mintaqada kovid sababli koronavirus sababli o'lmas polk demak hodisasi yuqori bir darajada nishonlanishga imkoniyat berilmadi birinchi o'rinda qozog'istonda tojikiston va o'zbekistonda ham anchagina ehtiyotkorlik qilindi lekin bu yil demak ukraina urushi fonida demak ko'pgina davlatlar mana bu o'lmas polk fenomeniga u uh, yoki bu shaklda uh, salbiy munosabat bildirdi va asosiy kontekst bu rossiyaning o'sha tarixni reviziya qilish va bu reviziya orqali o'sha post sovet hududlarning o'sha geosiyosiy va siyosiy mustaqilligini taftish qilish yoki uni uh, demakki uh, yo'qotish siyosati deb aytishimiz mumkin lekin qirg'iziston o'zining geosiyosiy mustaqilligidan ko'ra imkon qadar ichki uh, demak iqtisodiy ijtimoiy muammolarni rossiya orqali hal qilishga intilishi yuqori bo'lib qolyapti ma'lumki har yili e, may oyini boshida e, o'sha o'lmas polk masalasi tarixni reviziya qilish masalasi e, har yili ko'tariladi bu hech kimga sir emas va a, mintaqa davlatlarining ichida e, bugungi kunda o'sha e, qirg'izistonning pozitsiyasi o'sha kardinal farq qildi buni aynan shu yilga kelib deylik sadir japarovni boshqaruviga ke kelib paydo bo'layotgan hodisa sifatida qaramaslik kerak bu to'g'ri bir bir tomondan sadir japarovning o'zining siyosiy shaxsiyat nuqtai nazaridan ham bog'liq jihatlari bor va umuman qirg'iziston davlatining siyosiy ko'zlovi siyosiy kursi bilan bog'liq masalalarni ham e'tirof etish mumkin umuman sadir japarovning hokimiyatga kelish tarixini inobatga oladigan bo'lsak deylik ikki minginchi yillardan keyin o'sha hokimiyatga kurashuvni boshlagan deylik o'sha qirg'izistonning parlamentida ma'lum bir o'sha şey, adashmasam ota partiyasining lideri sifatida deputat bo'lgan va və... qirg'izistonning ikkinchi prezidenti bakiyevning hokimiyatga kelishida o'sha revolyutsiya bilan katta rol o'ynagan insonlardan biri va o'zining hokimiyatga kelishida ham mitinglar namoyishlar yig'ilishlar bu kishining bu prezidentning ya'ni hokimiyatga kelishida asosiy rechaklardan biri deb hisoblashimiz mumkin va shu nuqtai nazardan sadir japarov mitinglar namoyishlar yig'ilishlarga umumiy bir ijobiy xulosa bildiradi deb aytish mumkin ya'ni u uchun mitinglar namoyishlar yig'ilishlar hech qanday bir muammo e, sifatida qabul qilinmaydi va ikkinchidan qirg'iziston bu e, mintaqa davlatlarini ichida de, demokratik rejimdagi yagona yani, davlat hisoblanadi xalqaro demokratiya e, indekslari bo'yicha de, yuqori ballga ega bo'lgan davlat hisoblanadi va biz bilamizki qirg'iziston nafaqat bu e, siyosiy tarixiy revizionizm bilan bog'liq o'sha nimalarni mitinglarni balki boshqa mitinglarga ham qarshilik ko'rsatmaydigan e, bularning o'tkazilishiga yo'l qo'yib beradigan e, davlatlardan biri hisoblanadi e, bu ikkinchi asosi ya'ni agar e, sadir japarovning o'rnida boshqa prezident bo'lgan taqdirda ham o'lmas e, polk e, bilan bog'liq o'sha yig'ilishga mitinglarga qarshilik ko'rsatmagan bo'lardi endi bilasizmi demokratiya bu o'yin qoidasi uni demokratiya bilan birgalikda de, agarki iqtisodiy farovonlik iqtisodiy o'sish bo'lmaydigan bo'lsa yoki iqtisodiy o'sish bilan siyosiy erkinliklar o'rtasida katta tafovut farq bo'ladigan bo'lsa davlatlar baribir tashqi dunyoga qaram bo'lib qolish ehtimoli yuqori va qirg'iziston aynan o'sha e, xalqaro ekspertlar tomonidan fail state ya'ni zaif davlatchilik zaif davlatlar ro'yxatiga qo'yiladiki u qanchalik e, ichki o'sha siyosiy jarayonlarda erkin bo'lmasin o'sha qudratli tashqi davlatlarning demakki ta'siridan to'laqonli e, mustaqil bo'la olmaydi albatta mintaqada barcha davlatlar rossiya bilan xitoy bilan va aytaylik kollektiv g'arb bilan hisoblashishga majbur lekin bu hisoblashish darajasi bir davlatdan ikkinchi darajaga davlatda katta farq qiladi va o'ylaymanki tashqi dunyoda eng rossiyaga mintaqamizda rossiyaga eng katta orienta oladigan davlat mintaqamizdagi davlat bu albatta qirg'iziston endi ə, biz bilamizki sadir japarov qirg'iziston respublikasini parlamentar respublikadan prezidentlik respublikasiga olib o'tdi ol, ol, va bu jarayon qirg'iziston respublikasida o'sha prezidentlik vertikalning yoki avtoritar vertikalning deylik kuchayishiga qilinayotgan harakatlar sifatida baholashimiz mumkin bu nuqtai nazardan o'sha mintaqa davlatlaridagi avtoritarizmning eng katta manbalaridan biri bu putin avtoritarizmi shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki bu bevosita o'sha geosiyosiy nuqtai nazardan rossiyani orientir olgan davlatning bir geosiyosiy maqsadi istagi rossiyaga yoqish bir istagi sifatida qabul qilish ham mumkin endi ikkinchidan qirg'iziston xalqi agar ma'lum bir miting namoyish yig'ilish o'tkazish istagi bo'lsa biz bilamizki qirg'iziston hukumati bunga qarshilik ko'rsatmaydi hattoki hokimiyatni ag'darib tashlash bilan bog'liq bo'lgan mitinglar namoyishlar yig'ilishlarni ham o'tkazganini ko'rishimiz mumkin chunki qirg'iziston fail state ya'ni bu kuchsiz davlat hisoblanadi va o'zidagi mavjud siyosiy erkinlik oldida davlat u darajada kuchli emas va o'sha siyosiy erkinlik resurs bilan ta'minlanmagan shuning uchun bu yerda mana shu ikkita sabab bilan ham qirg'iziston respublikasi deylik hukumati kuch tizimlari bu o'lmas polk aksiyasining o'tkazilishiga qarshilik ko'rsatmasligi ko'rinadi qirg'iziston respublikasining mazkur aksiyaga ruxsat berishi bilan o'zbekiston respublikasining bu aksiyaga munosabati bu tubdan farq qilish kerak chunki besh millionlik aholisi bor qirg'iziston respublikasida buni o'tkazish va markaziy osiyo davlatlarini ichida eng markazida bo'lgan o'ttiz besh million aholiga ega o'zbekistonda o'tkazish bu tubdan farq qiladi ya'ni qirg'iziston va o'zbekistonni bu masalada solishtirib bo'lmaydi chunki mana o'zbekiston bugungi kunda rossiyadan o'sha geosiyosiy mustaqillikni boshqa mintaqa davlatlariga qaraganda ko'proq saqlab qolayotgan davlatlardan biri hisoblanadi shuning uchun qirg'izistonning bunga ruxsat berishini biz tushunishimiz kerak lekin o'zbekiston hukumati bu masalada juda qat'iy bo'lishi kerak ruxsat bermaslik kerak degan fikrdaman albatta demak mintaqa davlatlari uchun migrantlar masalasi o'ta og'ir va o'ta jiddiy siyosiy va geosiyosiy masala chunki agar e'tibor bersangiz bir necha yillar oldin tojikiston bilan rossiya federatsiyasi o'rtasida o'sha ba'zi bir masalalarda kelishmovchilik paydo bo'lganida rossiya federatsiyasi bir nechta samolyotda tojikistonlik migrantlarni deport qilgan edi ya'ni bu ham rossiya tomonidan bir instrument sifatida qo'llanilgan va u doim nazarda tutilgan va u ko'pincha bosim vositai sifatida ko'rilgan har doim demakki qirg'iziston uchun ham o'zbekiston va tojikiston uchun ham migrantlar masalasi bu ancha og'riqli masala lekin keyingi paytda mana keyingi o'sha urush boshlangandan keyin agar e'tibor berilsa rossiya migrantlar masalasida yumshoqlik siyosatini boshladi demak fuqarolarni ikki tomonlama ro'yxatdan o'tkazish amaliyotini bekor qilib boshladi va a, mintaqa davlatlarining qishloq xo'jaligi mahsulotlarini nazoratini deyarli olib tashladi deyishimiz mumkin chunki rossiya bugun xalqaro darajadagi ixotalashga tushganligi sababli mintaqa bilan kelishishga bugun majbur ya'ni yillar davomida o'n yilliklar davomida shakllantirgan bosim mexanizmlarini bosim vositalarini bugun yoki pasaytirishga yoki olib tashlashga rossiya majbur bo'lyapti qozog'iston mudofaa vazirligi matbuot xizmatida esa bu yil qozog'istonda harbiy parad o'tkazish byudjetini tejashdan kelib chiqib rejalashtirilmaganini ma'lum qilgan edi ikkinchi jahon urushiga na fashistlar ustidan g'alabaga aloqasi bo'lgan ramzlar har yili may oyida o'zbekistonda ham tarqatiladi sovet harbiy formasini kiygan yigit qizlar garmon chalib rus qo'shiqlarini ayta boshlaydi aslini olganda o'sha podsho tasmasi bo'lgan medal bundan yuz ellik yil ilgari turkistonni bosib olgan shahid bobolarimizni o'ldirgan oq podsho askarlariga berilganini katyusha aytib raqsga tushayotganlar bilisharmikin va bu bilan o'z tarixlarini loyga qorishtirayotganlarini anglarmikan